Bir odam kerakli payt tashlamaydi, o'yinga kirsam tashlayveradi. Chiqasizmi? O'ynaysizmi deb. Man bitta PUBG'da tanishgan qiz bola singlim bor. Ash qiz bilan yaxshi chiqishaman. U ham namanganlik, Uchqo'rg'onlik. Har qancha gapirsam ko'taradi. Ko't kir o'ynaymiz desam, rinjamiz deydi. Bolamga qarab olyapti, 4 oylik bolasi bor-da. Bizda ham Latipova degan tanishim bor edi, turmayapman kechqurun chaqirdi, chaqirdi bechara. Rosa yozdi Telegramdan. Qaraganim ham yo'q. Uxlab qolaman, yo'q, ishim bor. Ha, gapirmay qo'yaveray. Sizda akalarni so'kkaverib, so'kkaverib, tazvoraverib. Muomalasi yaxshi-yaxshi bolalar bor. Muomalasi yaxshi bo'lsa ham bilmayman, jahlim chiqib ketib qoladi uka. Ko'p so'kib yuboraman odamni. Yoqmaydi-da. Kayfiyat yaxshi paytga to'g'ri kelgansiz, o'shaning uchun. Awesome. Awesome. Please recall me. Got it. Got it. Sanokmi? To'nikam deb qo'yar edi bu ham. O'z nomini ham bilmas ekansiz. I'm recalling a teammate. Thanks. Sanokda bitta joyga reytingsiz bo'lasiz, bitta joy bo'ladi. Hamma There's an tushadi. ambush. Play it safe. Tirik qolsangiz qoldingiz. Bo'ladi, reytingsiz tushadi. O kayf o'yin. Odam tugagandan ketadi o'zi. Haqa? Haqa tushdi. U filosofligi o'rtani ochib 2 marta qaytadan boriga borganligi bilan. Le, uzog'i baribir ura olmayman men, avtda ham bitta 406 uraman xolos. Men shunaqa. Yo'q.